Lekin dostlar bari bir sizlar ham o'sha logotipni berayotganlaringda o'zlaringdan sotishni o'rganishlaring kerak edi. Misol uchun faqatgina logoni o'zini berib emas, mana shu logoni qayerlarda qanday foydalanish mumkinligini ham ko'rsatib bersalaringiz, mijozga men shuncha tushuntirmasdim-da, chunki dizayner sotuv menejerdan farqi shuki, o'sha gapirmasdan tushuntira olish qobiliyati bo'lish kerak dizayner aynan. Ya'ni dizaynni o'zi gapirib turish kerak. Hozir mana shu sotuvda muammo bo'lib qolyapti bizda. O'zi ish zo'r, chotki tayyorlangan, haqiqatan ham final ish tayyorlanyapti, lekin biz uni sota olmayapmiz-da. Lekin mana shu insonni yonida yurgan odamlar mana buni ko'ring deb bir narsalar qilib bo'lsa ham o'zining ishini sotib olyapti-da. Ya'ni masala bitta dizaynni xunukligida ham emas, uni yomonligida ham emas, faqat sotishda bo'lib qolyapti. Shuni men hozir topsam bitta ikkita misol ko'rsataman. To'g'risini hozir brendbook tayyorlaganlari yo'q, lekin hech bo'lmasa bitta ikkita joyda ko'rsatib berish, makap ish unchalik qiyin ish emas va bunga juda katta vaqt sarflanmaydi. Men hozir misol ko'rsataman. Mana diqqat qiling, xos mebelga tayyorlangan logotip, lekin logoni o'zi zakaz qilingan, ammo bu yerda dizayner mana bizning eng tajribali va eng yuqori ta'rifdagi dizaynerlarimizdan Tojboyev aka mana juda ham nima deydi, logoni o'zini bermay, uni qanday holatlarda foydalanish mumkinligini o'ta bir chiroyli tarzda ochib yoritib berganlar va hattoki mana bu tasdiqlangan ishi, undan keyingi ishlari ham misol uchun tasdiqlangan ishi. Masala biz gapirmayapmiz-da batta. Ya'ni u dizaynerni o'zi dizayn bilan gapirib bera olyapti. Shuning uchun men umumiy freelancerlarga tushuntirardimki, biz shuna qilib kitob qilib yozib tushuntirmasligimiz uchun hech bo'lmasa bitta ikkita makapga qo'yib beringlar, qaranglar, mana makap oddiy makap, hech qanaqa dizaynerni ishi yo'q bu yerda, faqatgina bu bitta layer rangni to'g'irlaydi, logotipni qo'yib beradi, bo'l, boshqa ishi yo'q hatto. Ya'ni hech kim shunga o'xshash, ya'ni o'zini faoliyatdan kelib chiqib turib bitta ikkita makaplarga qo'yib bersalaringiz, u mijozan ishlaydigan narsa sotib olishni istaydi-da. Hozir men finalni berganda o'sha qatta ishlataman degan narsani u ko'ra olmayapti. Ya'ni men aynan shuning uchun buni sizlarga video qilib ko'rsatyapman. Ya'ni qaranglarda mana logotipdan patterim qilib bo'lsa ham dizaynerimiz mijozga sota olyapti-da. Ya'ni hech narsani gapirayotganim yo'q men bitta. Ya'ni u dizaynni o'zi gapirib turibdi-da. O'zi shu sotishda ham ozgina bizda muammo bo'lib qoldi-da. Shuning uchun hamma freelancerlarga men so'ragan bo'lardim. Hech yo'q, shu o'zlaringizni, dizaynlaringizni sotishga harakat qilib ko'ringlar. Shularni tushuntirmoqchi edim. Keyin yana bitta masala bor. Mana shu dizaynni sotayotganda ham uncha ko'p emas, faqat o'zini faoliyatini yoritib berish, ya'ni makapga qo'yish ekanda hamma yoqqa qo'yib yuborish yaramaydi. O'zini faoliyatiga moslansa, u o'zini faoliyatida o'sha narsani ko'ra olsa, unga miyasiga to'g'riroq bog'liqlik yetib boradi. Buni yaxshi tushunish kerak. Rahmat.